yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlashda avtotransport vositalarining texnik jihatdan sozligi juda muhim hisoblanadi shu bois avtotransport vositalarini davlat yo'l xavfsizligi xizmati bo'linmalari tomonidan belgilangan muddatlarda texnik ko'rikdan o'tkazish amaliyoti joriy etilgan endilikda vazirlar mahkamasining tegishli qarori asosida jismoniy shaxslarga tegishli yengil avtotransport vositalarini majburiy texnik ko'rikdan o'tkazish bo'yicha yuridik shaxslar tadbirkorlik subyektlari tomonidan ham xizmat ko'rsatish imkoniyati yaratilgan bu haqda muxbirimizning hozirgi lavhasida batafsil so'z yuritiladi o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining transport vositalarini majburiy texnik ko'rikdan o'tkazish tartibini takomillashtirishga doir qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi qaroriga ko'ra ichki ishlar vazirligi davlat yo'l xavfsizligi xizmat bo'linmalarining jismoniy shaxslarga tegishli yengil avtotransport vositalarini majburiy texnik ko'rikdan o'tkazish bo'yicha funksiyalarni yuridik shaxslar tadbirkorlik subyektlariga bosqichma bosqich o'tkazish belgilangan edi amalga oshirilgan ishlar hamda xizmatning xavfsizligi va sifatini ta'minlash maqsadida transport vositalari larni texnik holatini tekshirish uchun mo'ljallangan ishlab chiqarish texnik baza joylashtirilgan xona va maydonlarga doir yagona talablar ham belgilab berilgan demak ayni paytda mazkur yo'nalishda tadbirkorlik qilish niyatida bo'lgan yuridik shaxslar uchun bu qulay imkoniyat bo'ldi termiz shahrida yaqindagina ish boshlagan umid xususiy firmasiga qarashli otabekjon nomli fuqarolarning transport vositalarini texnik ko'rikdan o'tkazish diagnostika markazi ish boshladi bir yarim ming kvadrat metr maydonni egallagan ushbu markaz rossiya va italiyadan keltirilgan eng so'nggi rusumdagi texnik jihozlar bilan ta'minlangan Avtotrans vositalarini malakali mutaxassislarimiz avtotrans avtotransportni tex ko'rikdan tez va qulay toza tekshirib ko'riklardan o'tkazib beramiz va texnik sozligini ta'minlaymiz biz bizlar texnik ko'rigimizga yoritish chiroqlari va tormoz stentlari bilan tekshirgan holda chiqindi gazlarni ifloslangan uh, gazlarni tekshirib avtotransport vositalarini muvofiqligi yoki nomuvofiqligini biz ma'lumotnoma beramiz texnik ko'rigimizda haydovchilarga qulaylik bo'lishi uchun o'tkazilgan texnik ko'rikni biz shu yerdan bazaga kiritib boramiz endilikda markazda olti nafar vohadoshimiz doimiy ish o'rinlariga ega bo'lishdi ularning uch nafarini yoshlar tashkil etadi dastlab bir oy davomida ushbu xodimlarning barchasi avtomashinalarga texnik xizmat ko'rsatish bo'yicha nazariy va amaliy bilimlarini mustahkamlashdi markazda yaratilgan yana bir qulayliklardan biri bu servis xizmat ko'rsatuvchilar uchun shinam va qulay kutish zallari va yigirmata avtomashinaga mo'ljallangan avtoturargohlardir eng muhimi mazkur markaz kunning istalgan vaqtida yigirma to'rt soat davomida xizmat ko'rsatish imkoniyatiga ega